Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Damas patolo barlarimizdan yangiligi kelgan, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bunimiz ikkita подсветка li, plafonli yonadigan, usti oynali. Xo'p, qora, серый rangi bor. Xo'p, bunimiz uchta plafonli bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bular tayyor kolonkaning undilari ham bor, qulf kalitli. Xo'p, buni ham har xil подсветка lari bor. Boshidagi o'ynashlari ham, tushishlari ham o'ta аккуратно tushadi. Boshga tegib qolmaydi, sifati ham yaxshi. Xo'p, mana серый, qora konferensiya ham o'ta chiroyli chiqqan. Xo'p, layk, подписка tursangiz, bundan qulayroq, бюджетный variantlarni ko'rsataman. Videomiz yoqgan bo'lsa, layk, подписка qo'yishingni so'raymiz. Xo'p, bularimiz ham har xil подсветка lar bor. Xo'p, bularimizni narxini 100 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, bunda ham o'z kolonkani undalari tayyor bor. Sifati ham, качество si ham o'ta чётко. Kimga shunaqa barli kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Xo'p, bunga kolonka kerak bo'lsa, kolonkalarimiz ham bor.